İçki İşler Vazirliği xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash qo'shinlariga qarashli harbiy qismda 2023-2024 yilga chaqiruvdagi yosh askarlarning vatanga qasamyod tantanali marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda harbiy qism komandiri podpolkovnik Anvar Mamirov yosh askarlarni vatanga qasamyod etish uchun saf maydoniga keltirdi va tadbirni ochib berish uchun qo'shin qo'mondoni polkovnik Shokirjon Xudaynazarovga so'z berdi. Shundan so'ng tantanali vatanga qasamyod marosimi ochiq deb e'lon qilindi. Muddatli harbiy xizmatga qabul qilingan jami 220 nafar yosh askarlar faxr bilan vatanga qasamyod matnini baland ovozda aytar ekan, ularni ko'rish uchun kelgan ota-onalari ko'zlarida yosh, qalblarida esa ulkan faxr bilan kuzatib turar edilar. Oliy qasamyodlar qabul qilingandan so'ng tadbirning asosiy qismi yakunlandi va yosh askarlarni tabriklash uchun so'z navbati ularning ota-onalariga berildi. So'zga chiqqan yosh askarlarning oila a'zolari ularga boshlayotgan muddatli harbiy xizmat mobaynida tirishqoqlik bilan bir yil komandirlar tomonidan o'rgatilib boriladigan jangovar va ma'naviy ma'rifiy darslardan yuqori natijalarga erishib, muddatli harbiy xizmatni yakunlab, barcha yutuqlarga erishgan holda uyga sog'-salomat, yorug' yuz bilan qaytishlarini tiladi va ular bilan faxrlanishlarini ta'kidlab o'tdilar. Shundan so'ng tadbirning badiiy qismiga navbat berildi. Harbiy qism faxriy qorovullari jamoasi o'z chiqishlarini tomoshabinlar namoyish etib, keyingi navbatni harbiy qism maxsus vazifalarni bajaruvchi safarbarlik vzvodiga berdi. Maxsus vazifalarni bajaruvchi safarbarlik vzvodi o'zlarining chiqishlari bilan tomoshabinlarni chaqqonlik va epchillik bilan bajargan sambo va qo'l jangi usullari bilan lol qoldirdi. Keyingi navbat esa 153 sonli maktab qoshidagi Olimp Lider harbiy sport klubi tarbiyalanuvchilariga berildi. Tadbir yakunida muddatli harbiy xizmatchilarning oila a'zolari va yaqinlari harbiy xizmatga ketayotgan farzandlari bilan diydorlashdilar.